Sizlar insofsizlar bir tin tip qo'shmagan, kopeyka tip qo'shmagan. Men o'zim ham xatolik qildimda, buni ichini ko'rmay, bilmasdan o'yoribmanda. Hali yana shuncha narsa bor, mana uni olib chiqib beraman. Yaxshi aravam bor ekan. Bismillah. Hech bo'lmaganda odamni hurmat qilib bir 10 dollar tip qo'shadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana shunday klient. Yeah, thank you, man. Yaxshi ham arava olgan ekanman. Endi tepaga olib chiqib beraman, uchinchi etajga. Moshinani qulfladimmi? Thank you, sir. Shunday katta здание da ishlayapti, bir 10 dollar qo'sh tip. Yo'q, sizga iflos. You must be really thirsty. Yeah, three. Floor three. Going up. Thank you, sir. Rahmat. Aravasi bor ekan, lekin mening o'zimning aravam bor. I have a little more. Yeah, it's a big order. Menga gapirguncha 1-2 so'm tip ber. Menga yozganda, mana shuni yozib qo'yganda. Aravam bor deganda. Mayli. Va. Bu joningdan. Opaxon. Perfect. You can just leave it here. I'll take it back to where Sure. it needs to go. You got a picture already? Yeah. Okay, great. Thank you so much. Have a good day. Thank you. Shunday uchinchi etajga bir chiqib tushgandan keyin shuncha narsani toshib, sizlarda energiya yo'qoladi. Sizlarda bunday charchab qolasizlar. O'sha payti mana Blue Energy'dan shunday ochib bitta deb ichib qo'ysalaring, energiyaga boy bo'lib yurasizlar. Pulini olib qo'yganman-da, onasini emsin, nima qilay, reklama qilishim kerak. Siz ham mana shunaqa o'zingizni mahsulotlaringizni reklama qilishni xohlasangiz, личка mga сразу yozing. Bittada javob beraman pul temasida. Sizlar bilan Murod Baxti. Yo'q, yo'q, maxluq.